Said Ahmad aka prezident bo'lsa agar qanaqa bo'lar ekan? Akang botir o'rtaga yotir degan. O'zimga faraz qilyapmanki, ancha-muncha erkaklardan qo'rqmaysiz. Shunaqa, ha? Siz yuzga kirganda meni chaqirasiz. Nasib bo'lsa. Даже man juda to'lqinlanib ketdim, kechirasizlar. Man даже to'lqinlanib ketdim. Rahmat. Salomat bo'linglar. Bu bo'ying necha metr? 1,90. 1,90? Yana o'sayapsanmi? Kim o'z qo'li bilan topshiradi mustaqilligini? Kim? Bormi tarixda bunaqa narsa? Meni fikrim bo'yicha O'zbekistonda yashayotgan million-million yoshlar o'zimni bolam. Menday odamni o'zgartirib bo'lmaydi. Bu ulug' millat, bu millat ko'rasizlar, albatta dunyo darajasiga chiqadi. Mustaqilligimizga quvvat bersin, yomon ko'zdan asrasin, yashasin milliy mustaqilligimiz, yashasin O'zbekiston istiqloli.